Mana so'nggi 5 yilda ushbu hayotiy muhim sohalarning moddiy texnika bazasining yaxshilash, kadrlar salohiyatini oshirish bo'yicha katta-katta ishlarni amalga oshirdik. Jumladan 2224 ta yangi tez yordam mashinalari olib berildi yoki 80% transport parki yangilandi. Zamonaviy remobillar soni 24 tadan 435 taga ko'paytirildi. Shu bilan birga bitta chaqiriqqa dori-darmon uchun ajratilayotgan mablag'lar miqdori 16 barobarga 500 so'mdan 8000 so'mga yetkazildi. Dori-darmon turlari 20 tadan 45 taga oshirildi. Bundan tashqari tez yordam stansiyalari soni ham 800 dan 1666 taga, tibbiy yordam brigadasi esa 1890 tadan 2695 taga yetkazildi. Natijada tez tibbiy yordamning kechikishlari shaharlarda 10 barobarga qisqardi. Shu bilan birga shoshilinch yordam sohasida ham ko'plab ishlar amalga oshirildi. Viloyat shoshilinch markazlarida 40 dan ziyod yuqori texnologik operatsiyalar yo'lga qo'yildi.